25-chi trik. Ikkinchi. Monte Kristo oroli. Nihoyat Dantesning ishi o'ngidan keldi. Ba'zida taqdir uzoq vaqt jabrlab kelgan kishilarning omadi kelib qoladi. Endi u osongina, hech kimni shubhaga solmay niyatiga yetishi mumkin. Bir kechadan so'ng Dantes uzoq vaqt orzu qilib kelgan safarga otlandi. Bir kechadan so'ng. Bu kecha Dantes o'tkazgan beorom kechalardan biri bo'ldi. Butun tun bo'yi hayotidagi barcha omadi kelgan va kelmagan damlari birin-ketin ko'z oldidan o'tdi. Ko'zini yumgan edi. Qarshisida kardinal Spadaning devoriga zar bilan yozgan xatlari paydo bo'ldi. Jindek mizg'ishi bilan atrofida turli xil ajina, arvohlar girdi kapalak bo'lishardi. U go'yo yeri zumrad, devorlari yoqut va olmosdan yasalgan g'orga kirib borayotgandek, marvarid donalari yer osti suvidek tinimsiz tomchilab tushayotgandek bo'lardi. Quvonib maftun bo'lgan Edmond cho'ntagini qimmatbaho toshlar bilan to'ldirib oldi. U tashqariga chiqqanda haligi qimmatbaho toshlar oddiy qayroqqa aylanib qoldi. Shundan so'ng hali ko'z oldidan milt etib o'tib ketgan mo'jizador g'orga yana qaytib kirmoqchi bo'ldi. Ammo yo'l qiyshayib, buralib ketaverdi-da, Dantes eshikni topolmay qoldi. Arab baliqchisi Alibobo g'orning eshigini ochish oldidan aytgan rivoyatlarini esga olaman deb rosa urinsa-da, ish chiqmadi. Dantes endigini o'g'irlab olaman deb turgan xazina ko'zdan g'oyib bo'ldi. Yorisha boshlayotgan tong paytida ham Dantes tundagi kabi to'lg'anib yotgan edi. Nihoyat, mantiq ustunlik qilib, miyasidagi g'ira-shira rejalar oydinlashdi. Kech kirdi. Yo'lga chiqish payti ham keldi. Dantes hayajonda ekanini sezdirmaslik imkoniyatiga ega bo'ldi. U asta-sekin o'rtoqlarini o'z amri itoatiga bo'ysindirib, ularga xuddi kapitandek komanda bera boshladi. Uning buyruqlari hamisha aniq, ravshan, osonlik bilan bajariladigan buyruqlar bo'lib, o'rtoqlari ularni tezlik bilangina emas, jon dil bilan bajo keltirishardi. Keksa dengizchi Edmondga xalaqit bermadi. Zero, Dantesning boshqa matroslardan va hatto o'zidan ham ustunligini e'tirof etardi. U bu yosh matros so'zsiz mening vorisim, izdoshim deb hisoblar va qizim bo'lganda Edmondga berib, uni o'zimga kuyov qilib olardim deb o'ylardi. Kechqurun soat 7 da hamma narsa taxt etildi. 7 dan 10 daqiqa o'tganda kema chirog'i lop etib yongan mayak oldidan burilayotgan edi. Dengiz sokin. Sharqi janub tomondan mayin shamol esayapti. Kema xudo ham o'z mayaklarini yoqib qo'ygan samo gumbazi ostidan suzib boryapti. Xudoning har bir mayagi o'ziga xos bir dunyo. Dantes hamma uxlay bersin. Rulda o'zim bo'laman dedi. Maltalikning Danteska shunday nom bergan edilar. Bu so'zlariga hech kim e'tiroz bildirmadi va hamma xotirjam bo'lib yotoqqa kirib ketdi. Ko'pincha shunday bo'lardi. Yolg'izlikdan to'satdan jamiyat ichiga qaytib kelgan Dantes ba'zan yolg'izlikni juda qo'msab qolardi. Tim qorong'i tun chodiri ostida bepoyon dengiz bo'ylab yugurib borayotgan va faqat Tangrining nazari tushib turgan kemadagi yolg'izlikdan ham benihoya go'zal, sirli yolg'izlik bo'larmikan? Ammo o'sha kechasidagi yolg'izlik daqiqalarini Dantes o'y-xayol va yorqin orzu-umidlar bilan o'tkazdi. Kapitan uyg'onganida Amelia barcha yelkanlarini shamolda xilpiratib uchib borayotgan edi. Kema soatiga 2,5 mil yo'l bosayapti. Ufqda Monte Kristo oroli ko'rindi. Edmond vaqtani kapitanga topshirdi-da, o'z navbatida borib karavotga otildi. Tuni bilan mijja qoqmaganiga qaramay, bir daqiqa ham ko'z yummadi.
2 soat o'tkazib, u yana kema sahnaga chiqdi. Amelia Elba orolini aylanib o'tib, Merichana ro'parasida Komkok Pianoza oroli oldida borayotgan edi. Monte Cristo orolining yaltiroq cho'qqisi moviy osmonga ko'tarilib turibdi. Dantes ruldagi matrosga Pianoza orolining o'ng tomonda qoldirib ketish uchun rulni chapga burishni taklif etdi. U shunday qilinsa, yo'l 2-3 uzelga qisqarar deb hisoblagan edi. Kech soat 5larda butun orol kaftdagiday yaqqol ko'rinib turardi. Botib borayotgan quyoshning nuri yoritib turgan oqshom havosida atrofdagi hamma narsalarni ipidan ignasigacha ko'rib, tanib olish mumkin edi. Edmond rangorang tovlanib turgan ulkan qoyaga tikilib qoldi. Uning yuzlariga qon yugurib, lablari qizarib, ko'zlari qamashib ketdi. O'zining butun bor yo'g'ini tavakkal deb qimorga tikkan qartaboz ham shu paytda Dantesday hayajonga tushmasdi. Tun qora chodirini yoydi. Soat 10 da qirg'oqqa taqalishdi. Yosh Amelia belgilangan joyga birinchi bo'lib keldi. Dantes o'zini tuta bilishga odatlanib qolganiga qaramay, sabr qila olmadi va qirg'oqqa hammadan oldin irg'ib tushdi. Agar iloji bo'lsa, Brut singari tappa tashlab yerni o'pib olardi. Zimiston tun. Biroq soat 11 deganda tepada oy paydo bo'ldi-da, titrab turgan dengiz yuzini kumushdek yaltiratib yubordi. Oy ko'tarilib borgan sari, uning kumush nurlari bu ikkinchi Pelion qoyalarini sutdek yoritaverdi. Monte Cristo yosh Amelia ekipajiga tanish orol edi. Bu yerda u ko'p to'xtardi. Dantes esa sharqqa safar qilganda bu orolni uzoqdan ko'rardi, ammo biror marta unga tushmagan edi. U Jacopadan so'radi. Tunni qayerda o'tkazamiz? Tartanada-da, javob qildi matros. G'orlarda o'tkazsak durust bo'lmasmikin? Qanaqangi g'orlarda? Oroldagi g'orlarda-da. U yerdagi g'orlarni men ko'rmaganman, dedi Jacopa. Dantesning azoy badanidan qora ter chiqib ketdi. Hali Monte Cristo'da g'or yo'qmi? So'radi u. Yo'q. Jacopaning javobi Dantesning boshiga to'qmoq urgandek bo'ldi. So'ng u ehtimol g'orlarni qoyalardan o'pirilib tushgan tuproqlar ko'mib qo'ygandir, yoki spadaning o'zi ehtiyot qilib jo'rtdaga yoptirib qo'ygandir deb o'yladi. Agar shunday bo'lsa, bekilib ketgan teshikni izlab topmoq kerak. Uni tunda izlab topib bo'lmaydi. Shu sababdan Dantes bu ishni ertaga qoldirdi. Buning ustiga qirg'oqdan yarim mil narida dengizdan ish boshlansin deb signal berishdi. Kechikkan kema yo'l ochiq deb berilgan signaldan so'ng xotirjam bo'lib, un chiqarmay, oppoq kafanga o'ralgan arvoh kabi qirg'oq yonida paydo bo'ldi-da, langar tashladi. Shu zahoti yukni tushira boshlashdi. Dantes ham ishga tushdi. Biroq uning xayoli butunlay boshqa fikr bilan band edi. U quvonchli damlarini o'ylar va bu haqda o'rtoqlariga hech narsa demasdi. U sir boy bermagan bo'lsa-da, biroq juda ortiqcha gap sotib qo'ydi va endi o'z xatti-harakati, so'roqlarim, suqlanib tikilishlarim, tashvishlarim bilan kishilarni shubhaga solib qo'yishim mumkin deb xavotirlana boshladi. Xayriyatki, o'tmishdagi og'ir mashaqqatli damlar uning chehrasiga g'am, alam dog'larini sepib tashlagan edi. Ahyon-ahyondagi quvonch momaqaldiroq vaqtidagi qora bulutlar ustida yaraqlab otiladigan yashinga o'xshardi. Xullas, hech kim Dantesning vajohatida o'zgarish sezmadi. Ertalab u tikka-tikka tog'larda sakrab yurgan echkilarni ovlayman deb miltiq, o'q-dori olib yo'lga chiqqanda, yakka ovga o'ch ekan bu yigit deb qo'ya qolishdi. Faqat Jacopa birga borishga istak bildirdi. Dantes bu tag'in gumonsiramasin deb qarshilik ko'rsatmadi.
Ammo ular bir necha qadam tashlashga ulgurmagan ham edi, Dantes bitta echki otib yiqitdi-da, Jakobadan buni darhol o'rtoqlar oldiga olib borib, qovurishni va ovqat tayyor bo'lganda o'q uzib signal berishni iltimos qildi. Meva qoqilari va Motepulchin vinolari ziyofatga sho'xlik, quvonch bag'ishlar dedi. Dantes goh-goh orqasiga qarab yo'lida davom etdi. Qoya ustiga chiqib, 1000 fut narida do'stlarini ko'rdi. Jakopa allaqachon yetib borib, ovqat tayyorlayotgan edi. 2 soatdan so'ng, dedi o'z-o'ziga Edmond. Cho'ntagiga 50 piastrdan solib olgan bu badnafs zotlar yana 50 piastrni qo'lga kiritish uchun xatarli yo'lga tushadilar. So'ngra 600 liverdan yig'adilar-da, biror shaharda beparvolik va g'urur bilan sovuradilar. Men esa hozir ezgu niyatlar bilan yashab, ularning boyligini arzimas bir narsa, qashshoqlik deb mensimay, jirkanayapman. Biroq ertaga hamma orzu umidlarim puchga chiqqudek bo'lsa, bu zotlarning qashshoqligini buyuk baxt deb hisoblashim ham mumkin. Yo'q, dedi xitob qilib Edmond. Bunday bo'lmaydi. Dono, beayb fariya xato qilishi mumkin emas. Aslo. Bu maxluqlar kabi g'arib, jaholatda hayot kechirgandan ko'ra, bu dunyo bilan xayrlashgani 1000 karra yaxshi. Xullas, bundan 3 oy muqaddam faqat ozodlikka chiqishni orzu qilgan Dantes endi bu bilan qanoatlanmay, boylikni qo'msab qoldi. Dantes aslo odam oyog'i tegmagan jar, o'rlar bo'ylab borib, tasavvuridagi g'orlar bo'lgan joyga yaqinlashdi. U qirg'oq bo'ylab qadam tashlar ekan, hamma mayda-chuyda narsalarni nazardan qochirmasdi. Shu on ba'zi tepaliklarda odam qo'li bilan qilingan kertik belgilarga ko'zi tushdi. Botanan va zohiran barcha narsalarni unutib, yo'q qilib yuboradigan vaqt qayoqqadir yo'l ko'rsatib turgan bu belgilarga rahim qilibdi. Ba'zida bu belgilar changalzorlar, turli giyohlar orasida yo'q bo'lib ketgan edi. Dantes novdalar va giyohlarni ko'tarib, uning umidlariga qanot bag'ishlayotgan belgilarni topib olardi. Kim bilsin? Ehtimol oilasining bunday baxtsizlik girdobiga duchor bo'lishini kutmagan kardinal Spadaning o'zi jiyaniga yo'l ko'rsatish uchun chizib ketgandir bu belgilarni. Odamlardan yiroq bu pastqam joy boylikni yashirish uchun juda bob edi. Biroq bu belgilarga begonalarning ko'zi tushmadimikan? Mudhish mo'jizalarga to'la bu orol o'zining ajoyib sirini muqaddas saqlay oldimikan? O'rtoqlari ko'zidan 60 qadam yiroqda, qoyalar orqasida yurgan Dantes kertik belgilar oxiriga yetganini bildi. Biroq g'ordan hamon darak yo'q edi. U yirik, yumaloq qoyaga duch keldi. U haligi yo'lchi belgilarning oxiriga emas, boshiga kelib qoldim shikilli deb kelgan yo'lidan orqasiga qaytdi. Ayni vaqtda uning do'stlari ovqat pishirish bilan ovora edi. Buloqdan suv keltirishdi, non va mevalarni qirg'oqqa olib chiqishdi va echki go'shtini qovura boshlashdi. O'rtoqlari o'zlari yasagan sixdan go'shtlarni olayotganda qoyadan qoyaga epchillik bilan irg'ib yurgan Edmondni ko'rib qolishdi. O'q uzib signal berishdi. U darhol orqaga burilib, do'stlari yoniga yugurdi. Matroslar dadil sakrayotgan Dantesdan ko'z uzmay, ehtiyotsizlik qilyapti deb koyinishdi. Shu payt Dantes qoya cho'qqisida qoqilib, gandirakladi-da, qichqirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Hamma birdan irg'ib turdi. Chunki o'zlaridan ustunligiga qaramay, Edmondni hamma yaxshi ko'rardi. Uning oldiga birinchi bo'lib Jakopa yugurib keldi. Edmond hushsiz, qonga belanib yotardi. Aftidan u 12-15 fut balandlikdan yiqilgan bo'lsa kerak. Og'ziga rom tomizishdi. O'tgan safar ham yordam bergan bu shifoh baxsh dori bu gal ham yaxshi ta'sir etdi. Edmond ko'zini ochdi. Tizzam, belim qattiq og'riyapti, boshim aylanayapti dedi.
uni qirg'oqqa olib bormoqchi bo'lishdi. Jakopa buyrug'i bilan uni ko'tara boshlagan edilar, Dantes ingrab qichqirib yubordi va "Ko'tarsangiz og'riqqa chidolmayman," dedi. Ravshanki, echki go'shtini baham ko'rishga Dantesning holi yo'q edi, ammo boshqalardan qirg'oqqa qaytishni talab etdi. "Men dam olishim kerak. Sizlar qaytguncha ancha o'zimga kelib qolaman," deb ishontirdi. Matroslar uzoq yalintirib o'tirishmadi, chunki hamma och edi. O'tda pishayotgan go'shtning hidi dimoqqa urib turardi. Odatda bular kabi dengiz qashqirlari o'zaro "ol-ol" deb o'tiradiganlar xilidan emas. Ular bir soatdan so'ng qaytib kelishdi. Shu orada Dantes bir necha qadam emaklab borib, o't bosib ketgan qoyaga suyanib oldi. Og'riq pasaymadi, aksincha kuchaydi. Piemont bilan Fransiya chegarasida, Nitsa bilan Frejus o'rtasida yuklarni tushirishi shart bo'lgan keksa kapitan shu kun ertalab jo'nab ketishi kerak edi. Shuning uchun u Dantesdan oyoqqa turib olishni talab etdi. Dantes nihoyatda og'ir bo'lsa-da, kapitanning talabini bajo keltirib, bir necha bor o'rnidan turishga urinib ko'rdi. Biroq har gal rangidan qoni qochib, yiqilib tushaverdi. "Qovurg'asi singan," dedi ohista kapitan. "Shunday bo'lsa-da, bu azamat yigitni tashlab ketib bo'lmaydi. Uni tartanaga olib borishga urinib ko'ramiz." Ammo Dantes, "Salgina qimirlasam, a'zoi badanim qaqshab, shunday azob berayaptiki, aslo chidab bo'lmaydi bu og'riqqa. Bundan ko'ra shu yerda qimirlamay o'lganim yaxshi," dedi. "Bo'pti," dedi kapitan. "Boshga tushganni ko'z ko'radi. Sizdek azamat yigitga yordam bermay tashlab ketishibdi deb malomat qilmasalar bas. Kechqurungacha jo'namay turamiz." Bu taklif matroslarni juda taajjubga solgan bo'lsa-da, birortasi qarshi so'z aytmadi. Kapitan qattiq qo'l, cho'rtkesar odam. Uning bu fe'lini hamma bilardi. U biror marta ham aytganidan qaytmagan va uni bajarishni keyinga surmagan. Shuning uchun Dantes kemada yillab bajo etib kelinayotgan tartib qoidani buzishga yo'l qo'ymaslikni kapitandan o'zi iltimos qildi. "Yo'q," dedi u kapitanga. "Bunday holga tushishimga aybdor o'zim. Azobini ham o'zim tortishim kerak. Menga biroz qotgan non berib, miltiq, o'q-dori tashlab ketsangiz bas. Echki otib tirikchilik qilaman. Mabodo siz kechikib qolgudek bo'lsangiz, o'zimga jo'ngina kulba qurib olishim kerak. Buning uchun cho'kich tashlab ketsangiz bo'ldi. Axir ochdan o'lasan-ku bu holda," dedi kapitan. "Chidab bo'lmaydigan og'riq azobini chekkandan ko'ra," dedi Edmon, "o'lib qutilganim yaxshi." Kapitan dengizga chiqishga taxt bo'lib, suv to'lqinlari ustida chayqalib turgan Ameliyaga qarab qo'ydi-da, dedi: "Eh, azamat, seni nima qilsak ekan-a? Bir tomondan seni tashlab keta olmaymiz. Ikkinchi tomondan bu yerda to'xtab turaverish ham mumkin emas bizga." "Jo'nab ketavering," dedi Dantes. "Biz kamida bir hafta g'oyib bo'lib ketamiz," dedi kapitan. "Buning ustiga seni olib ketish uchun to'g'ri yo'ldan burilib, bu gavanga kirishga majbur bo'lamiz." "Bo'lmasa bunday qila qoling," dedi Dantes. "Mabodo shu 2-3 kun ichida shu tomonga kelayotgan baliqchilarning yoki boshqa biron bir qayiqni uchratguday bo'lsangiz, ayting, meni olib ketishsin. Livornaga olib borib qo'yishsa, 25 piastr to'layman. Agar hech kimni uchratmasangiz, o'zingiz qaytib kelarsiz." Kapitan bosh chayqadi. "Kapitan Baldi, menga qarang," dedi Jakopa. "Buning bitta yo'li bor. Siz ketavering. Xasta yonida men qolaman. Vassalom." "Meni deb taqsimotdan tegadigan ulushingizdan ham kechasizmi?" so'radi Edmond. "Ha, kechaman," javob qildi Jakopa. "Hech ham achinmayman. Attang demay kechaman." "Oliy janob yigit ekansiz, Jakopa," dedi Dantes. "Xudoning o'zi yorlaqasin sizni bu muruvvatingiz uchun. Ming rahmat sizga. Ammo men hech kimning yordamiga muhtoj emasman. Bir-ikki kun dam olsam, sog'ayib o'zimga kelaman. Axir
Mana shu qoyalar orasida yaraga malham bo'ladigan birorta giyoh topilib qolar. Dantesning lablarida sirli jilmayish paydo bo'ldi. U Jakobaning qo'lini mahkam siqib xayrlashdi. Edmond orolda faqat yakka o'zi qolishga qat'iy qaror qilgan edi. Kontrabandistlar Edmond so'ragan narsalarning hammasini qoldirib, orqaga qaytishdi. Ular yo'l-yo'lakay orolga qarab, u bilan do'stona xayrlashishar. Edmond esa qimirlashga madori yo'qdek, faqat bir qo'lini ko'tarib javob qilardi. Ular ko'zdan g'oyib bo'lgach, Dantes kulib yubordi. "Tavba", dedi shivirlab u. "Shunaqangi kishilar o'rtasidan sodiq do'st topadi kishi ko'pincha." So'ngra u dengizni to'sib turgan qoyaga emaklab chiqdi. Tepadan tartananing safar tayyorligini tugatib, langarni ko'targani va baliqchi qush kabi yengil chayqalib o'rnidan qo'zg'alganini ko'rdi. Bir soat o'tgach, kema ko'zdan g'oyib bo'ldi. Har qalay yarador yotgan yerdan u ko'rinmasdi. Shundan so'ng Dantes bu bo'm-bo'sh qoyalar ustida doimo yam-yashil o'simliklar, daraxtlar orasida sakrab yuradigan tog' echkisidan epchilroq dik etib turdi-da, bir qo'liga miltiqni, ikkinchi qo'liga cho'kichni olib, hali belgilar tugagan tepa tomon yugurdi. "Qani?" dedi qichqirib Dantes. Fariya aytib bergan arab ertagini esga olib. "Qani, sezam, ochil!"